Yangi yo'lda 20 yashar haydovchi Nexia rusumli avtomobilida piyodani bosib ketdi. Yo'l transport hodisasi natijasida jarohat olgan piyoda esa vafot etgan. Qayd etilishicha, avtomobil haydovchisi yo'lda yotgan 36 yoshli piyodani bosib ketgan bo'lsa-da, og'ir holatda bo'lgan jabrlanuvchiga yordam ko'rsatmay voqea joyidan qochib ketgan. 2021 yilning 7-iyun kuni soat 22:20larda Yangiyo'l shahar ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabar kelib tushdi. Unda aytilishicha, shu kuni soat 22:50larda Toshkent Dushanbe xalqaro avtomobil yo'lining Yangiyo'l shahar hududidan o'tgan 25-kilometrda noma'lum haydovchi noma'lum transport vositasini boshqarib kelayotib, yo'lning qatnov qismiga yotib olgan piyodani bosib ketgan. Niyozboshi qishloq fuqarolar yig'inida yashagan 1985-yilda tug'ilgan piyoda voqea joyida vafot etgan. Ushbu yo'l transport hodisasini sodir etgan haydovchi voqea joyidan jabrlanuvchiga yordam ko'rsatmasdan qochib ketgan. Shundan so'ng barcha shaxsiy tarkib ushbu noma'lum transport vositasini aniqlash ishlariga jalb qilindi. Olib borilgan tadbirlar davomida ushbu hududda joylashgan korxona va tashkilotlarga tegishli bo'lgan kameralar, video tasvirlari kuzatildi. Shundan so'ng ushbu noma'lum transport vositasi uni boshqargan haydovchi ham aniqlandi. Jinoyat ishi izidan fosh etildi. Ma'lum bo'lishicha, voqeani 2001-yilda tug'ilgan Yangiyo'l tuman Niyozbosh qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi shaxs o'zining Nexia rusumli avtomobilda sodir etgan ekan. Shu yo'lda ketayotdim, svetoforga yaqinlashayotdim. Svetofor yashil chiroq yonib turdi. Yo'lda ketayotdim, yonimda o'ng tarafimda oq Spark mashina bor edi. Yo'limda nima borligini ko'rmadim. Nimanidir ustidan o'tib ketdim. Bir narsani ustidan o'tib ketdim. Oshidan o'ng tarafga olganimda bitta odam baqirdi yo'lda. Baqirgandan keyin men qo'rqib ketib, qochib ketdim. Keyin uyga bordim. Uyga borganimdan keyin uydagilarga yetib, qo'rqib o'tirdim uyda. Keyin o'sha voqea bo'lgan joyga bordim. Yo'q, olamdan o'tgan ekan odam. Keyin uyga qaytib ketdim. Shu yerdan bilmasdan o'tib ketdim, odamligini men bilmadim, ustul uladim. Yerda odam yotganini bilmadim men. Bir narsani ustidan o'tib ketdim deb o'yladim. Ha, u qilmishidan pushaymon. Bu ishi uchun odil sud oldida javob beradi.